Allo? Kartangga pul tashlab qo'ydim. Man bugun borolmayman. Ayolim mazasi yo'q. San uni aytgan doktoringga o'zing borib ko'rinib turgin. Keyingi safar birga boramiz, xo'p? Ha, aytgancha, man senga iPhone 7 Pro Max olib qo'ydim. Nima jimsan? Gapir. Yana xaraktering ko'rsatsan menga? Hamma narsani qilib berayotgan bo'lsam, yeganing oldingda, yemaganing ortingda bo'lsa, xo'p, man nima qilishim kerak hozir? Ikkiga bo'linolmayman-ku. Uyda ayolim mazasi bo'lmayapti. A san ham bu yoqdan kasal bo'lib o'tiribsan. Ya xullas, o'zi amallab tur, yosh bola emassan. Kartangga pul tashlab qo'ydim. Ani o'rtog'im eri bilan Maldivga ketyapti ertaga. A bizachi? Даже chorvaga ham chiqqanimiz yo'q shu paytgacha. Erini sharoiti yaxshidir-da. Yo, bizaniki hech qachon yaxshi bo'lmaydi, hech qachon. 50 ming? Nimaga yetadi bu? Ha, uyga kerakli bir ikkita narsani olib turgin, bo'ldi. Men faqat uyga kerakli narsani olaman. A meni ham do'konga kirganda nimadir ichkim, yegim keladi. Erkak bo'lib sharoitni yaxshilashga ham harakat qilmaysiz. Namuncha termuldingiz shu 30 minglik soatingizga odamlar harakat qilib 300 dollarga, 3000 dollarga ham soat taqyapti. Sizchi? Har safar sani ketaman, ketaman degan gapingdan charchadim. Sharoitim yo'qligi uchun men bilan yashashni xohlamayotganingni ham juda yaxshi bilaman. Lekin bu safar sani ushlab qolmayman. Ketsang ketaver. O'zim sabr qilmay ajrashdim. Noshukurchilik qildim. Ajrashib boshqasiga tegsam yaxshi yashayman deb o'yladim. Bularda pul yo'q edi. Lekin e'tibor bor edi. Hozirchi pul bor, lekin e'tiborga zorman. Mana man o'sha xolaga hayot.